abdurahim olimjonov degan birodarimiz assalomu alaykum ustoz ro'zalar bilan charchamay tutyapsizmi savolim bor edi yangi yil bilan sakkizinchi martga fikringizni bilmoqchi edim debdilar e, din shar'iy nuqtai nazardan e, bayram sifatida nishonlanadigan sana ya'ni bayram sifatida aqida ma'nosida nishonlasak savob bo'ladigan bayram ikki dona bor olam shumul bayram musulmonlarning eng katta bayrami biri ramazon ro'zasi tugab hayit namozi fitr hayiti idi hisoblanadi birinchi bayramimiz kichik hayit deyiladi bu ikkinchisi qurbon bayrami ramazon bayramidan keyin yetmish kunda bo'ladi u ikkinchi bayramimiz qurbonlik qilinadi uni iydul adho deyiladi bu ikkalasi aqida ma'nosida islom ummatining bayrami bu bayramda qancha nishonlasangiz qancha oilangizni xursand qilsangiz o'zingizni xursand qilsangiz shuncha savob bo'laveradi yemoqda ichmoqda e, bemalol o'sha kunlarida juda qarindosh urug'idan holdan xabar olish juda ko'p erkinlik bayram kayfiyati berish kerak buni tushuntirib borishimiz kerak mana shu ikkita bayram bor bizda undan tashqari bayram sifatida musulmonga e, nishonlashi kerak bo'lgan har bir kun allohga bo'lgan ibodat bilan o'tilgan kun bayram hisoblanadi Allohga nisbatan gunoh qilinmagan kun ham musulmonga nisbatan nisbatan bayram hisoblanadi undan tashqari Sayyidul ayyom juma kunlari musulmonlarning haftalik bayrami bomdodga turdingiz musulmonning kunlik bayrami duo qilamiz alhamdu ertalab turganimizda bomdodga olloh turdirdi bizni allohga hamd bo'lsin bizni o'ldirgandan keyin qayta tiriltirdi uyqu ham o'lim o'zi o'ldirgandan keyin qayta tiriltirgan ollohga hamd bo'lsin hamd nimaga aytiladi bayramga aytiladi ne'matga aytiladi har kungi yashashimiz allohga bo'lgan ibodat e'tiqodda kunlik hayotimiz bayram hisoblanadi shu islom shaxsiyatining bayram to'g'risidagi tushunchasi endi islom aqidasiga aloqasi bo'lmagan bayramlar bor u bayramlar ikkiga bo'linadi bittasi g'ayri dinlarning bayrami ikkinchisi ijtimoiy bayramlar bunga qanday munosabat bildiriladi desa g'ayri dinlarning bayramlarini musulmonlar bayram qilishligi harom agar u haqiqiy ma'noda g'ayri dinlarning bayrami sifatida nishonlansa musulmonlar uni g'ayri din bayramini bizni bayramimiz deb nishonlasa harom e'tiqod ma'nosida to'g'ri emas unga qanaqa bayramlar kiradi masalan rojdestvo iso alayhissalotu vassalomning tug'ilgan kuni deb katolik cherkovi yigirma beshinchi fevral kuni yoki e, pravoslav cherkovi to'qqizinchi yanvar kuni shunga o'xshagan sanalarda qilishadi mana bu sanalar musulmon shaxsiyatlarning bayram sifatida nishonlashligini joiz qilmaydi lekin bu masalalarda tabriklashish masalasida jumhur bilan shoz ba'zi fikrlarda ixtilof bor ya'ni ıı, g'ayri dinlarning bayrami рождestvosi masalasi yevropada ko'tarildi yevropada yashayotgan musulmonlar E, g'ayridinlar bilan nasroniylar bilan yahudiylar bilan birga yashaydi qo'shnisi bolasi maktabga birga boradi bog'chaga birga boradi o'zi ular bilan birga ishlaydi musulmonlarning hayit bayrami bilan nasroniylar tabriklayapti o'shalarga nisbatan qanday javob beramiz desa yusuf qardoviy ali qoradog'iy bin bayya abdulloh bin bayya e, mustafo zarqo ahmad zarqo muhammad avvoma muxtor shinqitiy kabi bir qancha zamonamizning peshvo ulamolari aytishadiki bunday vaziyatlarda g'ayri dinlarning dini bilan tabriklash ularning dinini qabul qilish hisoblanmaydi balki bu mujomala bobidan tahsiniyot bobidan hisoblanadi ya'ni qo'shningizga yaxshilik qilish qo'shnilik haqqini ado qilish bobidan hisoblanadi chunki sizni tabriklayapti sizni tabriklasa bayrami bilan tabriklashlikni insoniylik xulqi hu de desa yevropadagi gap bu u insoniylik xulqini u amalga oshirayotgan bo'lsa uni bayramida siz indamay tursangiz islomning xulqsiz din sifatida ularga namoyon qilgan bo'lasiz deydi shuning uchun tabriklab qo'yishlikni hech qanday xaraji yo'q deydi buni ulamolarni gapi bu yusuf Qardoviyning alohida fatvolari bor Mustafa zarqoni alohida gaplari bor shu bunga dalil nima desa oyati karimadan yusuf qardoviy aytadilarki adu billahi minash shaytonir rojim va idha huyyitum aw rudduha. sizlarni bir e, e, taraf tahiyya bilan tabriklasa tahiyyaning ikki xil ma'nosi bor salom bersa yoki tabriklasa sizlar ham ularga salom raddiyasini beringlar va u sizlar ham o'sha qatorida yoki undan yaxshiroq salomni tabrikni qaytaringlar deydi musulmonning axloqi yaxshilikka yaxshilik yakşılık bilan javob berish bayramingiz bilan desa ularning dinini qabul qilgan bo'lmaydi deydi mustafo zarqo bu zotlar juda katta aqliy ilmlar lekin mana shu jihat yevropaga ya'ni ee, musulmonlar ham g'ayri dinlar ham birgalikda yashayotgan jamiyatlarga tegishli fatvolar bu fatvo makkaga madinaga tushmaydi chunki makkada g'ayri din yo'q madinada g'ayri din yashamaydi mana shu jihatdan foydalanayotganlar bor makkaning ulamolari madinaning ulamolari makka va madinaga aloqador fatvolarni gapirishsa buni olib olib yevropadagi musulmonlarning boshini aylantirish to'g'ri emas yana shu masalada e, ularning sovg'alarini qabul qilish yoki ularga sovg'a berish masalasi bor hayit kunida qo'shningiz sizga sovg'a chiqardi nima qilish kerak yoki siz e, nasroniylarga sovg'a chiqardingiz joizmi mana shunga ham ulamolar aytadiki joiz faqat ularning o'sha şey, e, oysha onamizdan qilingan rivoyat bor payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida e, madinada yahudiylar yashardi majusiylar ham boshqa din vakillari yashardi ayollar kelib kelibydiki bizga ular o'zlarining bayramlarida o'sha mehrijon navro'z kabi bayramlarida sovg'alar olib kelishadi nima qilaylik deganda oysha onamiz fotihalar bo'lsa yeyveringlar go'sht bo'lsa yemanglar deganlar fokiha meva cheva bunaqa sovg'alarni qabul qilaveringlar go'shtlik taom bo'lsa yemanglar deganlar chunki majusiylarning so'ygan go'shti musulmonga halol emas o'sha ma'noda buni ijozat bermaganlar imom buxoriyning e, tarixul kabir degan asarlari bor sahih buxoriyni yozishdan oldin rijol odamlarning e, san'at borasidagi e, ya'ni tafishiga alohida kitob yozganlar tarixul kabirni o'qisangiz u yerda faqat shaxslar bu kim bu kim bu kim degan savollarga javob berganlar o'shanda hadrati ali karramallohu vajhauning kufadagi hodisalari keltirilgan imom abu hanifaning dadalari dadalari navro'z kunida e, bir taomni faluzach degan taomni hazrati aliga olib keladi faluzat o'sha holvoga o'xshagan shirin turishli bir ovqat sumalakka o'xshagan narsa hazrati ali aytadilarki ma ha deydilar bu nima so'raganlarida u abu hanifaning dadalari aytadilarki haza yavmin neyruz bu navro'z kunining taomi navro'z bugun bayram bizda deganda ali aytadilarki fasnau kulla yamin fayruz har kunni fayruz qilsanglar bo'lmaydimi har kun fayruz bo'lsin deydilar bu hazrati aliga tegishli o'sha joyda o'sha hadiyani qabul qilganlari to'g'risida tarixil kabirda keltirganlar buxoriy Ee, ibn taymiya bu misolni keltirib bu rivoyatni rivoyat tabariyda ham bor iqtido issirotul mustaqim degan kitob bor ibn taymiyani u kishi o'sha şey alining e, navro'z degan kalimani ishlatishni xohlamaganlariga izoh berib bir qancha gapni gapirganlar bu demak e, hadiyalarni qabul qilishga tegishli gap endi bayramlar dinga aloqasi bo'lmasa bu nima bo'ladi yuqorida man masalani boshidan oxirigacha ah, harakat qilyapman qisqa qisqa javob berishga islomning bayramlari aniq ikkita hayit bayram bu juma kunlari zotan har kuni bayram musulmonning gunohsiz o'tgan kuni ibodati to'la e, amalga oshgan kuni har kuni bayram bu e'tiqodiy ma'noda g'ayri dinlarning bayramlariga munosabat haligi holatda makka mukarramada g'ayri din bo'lmaganligi uchun u joyda bu narsalar yo'q boshqa joylarda boshqa din vakillari bilan bo'lgan o'zaro ассимиляциa deydi o'zaro kirishish bir biri bir bilan yashash bu joylarda ular bizni tabriklasa biz, biz ham tabriklaymiz ular bizni bayram bilan tabriklamasa biz tabriklashimiz shart emas bu umumiy ma'nosi hadiyalarni qabul qilish haligi ma'noda e, halol taom bo'lsa qabul qilib qo'yaverasiz ularga hadya bersangiz joiz bo'laveradi endi uchinchi ma'noda aqidaga tegishli bo'lmagan bayramlar bor aqida ma'nosidan chiqib ketgan masalan deylik sakkizinchi mart dastlabki e, paydo bo'lishligi fohishalarning erkinlik kuni sifatida germaniyada e'lon qilingan bo'lsada keyinchalik buni e, ba'zi mamlakatlarda onalar kuni ayollar kuni sifatida ijtimoiy işte, bayram sifatida tabriklashyapti bunga nima deymiz desa biz uni bayram sifatida e'tibor qilmaymiz qilgan odamlar qilaversin bizni aloqamiz yo'q unga islom ma'nosida shariat ma'nosida aqidaga zid bo'lmagan faxshga targ'ib qilmaydigan bayramlar bayram bo'laveradi qilaversin uni jamiyat unga keskin munosabat bildirgich bildirish shart emas deydi sakkizinchi martni bu alloh rahmat qilsin rafiqqori e, fohishalarni bayrami kimda kim sakkizinchi mart kunida onasini tabriklasa fohishalik bilan sizni tabriklayman degani deyish e, biroz radikal tushuncha bu ya'ni radikal deganim terroristlik ma'nosi emas boshqaning fikrini man tan olmayman meni gapim gap degandek gap bu agar haqiqiy ma'noda fohishalarning bayrami bu shuning uchun tabriklayapman desa harom bu tabriklab bo'lmaydi unday qilib lekin onalar bayrami sifatida hali jamiyatlar e, buni onalarga e'tiborni kuchaytirish ma'nosida qilayotgan bo'lsa aqidaga aloqasi yo'q tabriklasa tabriklayversin mustaqillik bayrami kofirlarni qo'lidan atiistlarni qo'lidan qutuldik buning e, ne'mat o'laroq bayram qilib e, bir mamlakat nishonlayapti nishonlayversin nima qilibdi aqidaga aloqasi yo'q buni o'qituvchilar kuni o'qituvchilarga e'tibor berish kerak bolalar kuni bolalarga e'tibor ma'nosida bayramlar bor bularni aqida ma'nosiga zid kelmaydigan bo'lsa nishonlashlikni shariat man qilmaydi unga qo'shilmasada lekin nishonlayotgan odamlarni inkor qilmaydi ninshoollasa ninshoollaversin bizni aqidamizga aloqasi yo'q deydi umumiy xulosasi shundan iborat